Assalomu alaykum, hurmatli O'zbekiston ahli do'stlar. Qaranglar, hozir man Saudiyada Fil tog'idaman. Qaranglar, mana filga o'xshagan mo'jizaviy tog', mana. Buni tarixi juda katta, do'stlar. Hozir man shu yerdan filni shu oyog'ini oldidanmi, xullas, fildan bitta tosh olaman va oxirigacha olib boraman, O'zbekistongacha olib boraman va uyga, muzeyga qo'yib qo'yaman. Ko'ringlar, mana. Bismillah. Voy! Oyog'idan olaymi, dumidan olaymi? Bismillah. Hech qilib hali unaqa bo'lib qolmaydi. Bittasini olsam, dumalab tushmaydimi? Topolmayman endi hozir. Ozgina ko'chirib ol. Ye. Shu ko'chib ketar ekan. Hozir tagidan bitta olib olaman hozir. Mana. Xullas, do'stlar. Mana shuni deylik, a? Yo'q, filga o'xshamayapti-da. Bitta topaman hozir bitta. Yapaloqroq. Xullas, fil tog'idan mana shu, eslab qolinglar, mana shu toshni oldim man. Og'ir bo'lsa ham ko'tarib olib boraman. Chegaradan o'tkazamiz qilib. Boshqa sotganini olib olaymi bitta. Ana unaqa qo'yamiz, nima deydi? Tanlovga qo'yamiz. Sotiladi deb. Sim bor ekan. Mana shu simni olib olaman, qaranglar. Eslab qolinglar, mana shu simni olib oldim. Uzuk qilib qo'limga taqib ketaman. Ishsha ham bor ekan, ishshani ham olay. Pat bor ekan, pat yo'q ketadi. Mana tosh katta, Napoleonga o'xshar ekan, lekin pishiriqqa o'xshar ekan, ko'tarib ketaman. Do'stlar, xullas, mana bitta tosh, bitta simni olib oldim. Eslab qolinglar. O'zbekistonda qani o'sha desalaring, mana deb ko'rsataman. Mana katta fil tog'ida, mana, do'stlar, qaranglar, ko'rsataman mana. Mana filni ko'ryapsizlarmi? Oho, mana. Xullas, do'stlar, man olib oldim.